Ассаламу алейкум, эфирда Тошкент 24 информационный дастур, дастлаб хабарлар хақида қисқача. Узбекистон халқ таълими вазирлиги ва Жаҳон банки ҳамкорлигида таълим соҳасидаги онлаб махаллий ва халқаро экспертлар иштирокида халқаро форум ташкил этилди. Тошкент вилоятида 300 000 тоннага яқин ғалла ҳосилини олиш рейжалаштирилган. Жори йилда умумий ўрта таълим мактабларининг 1-синфига қабул қачондан бошланади? Пойтахтымыздаги халқаро шахмат академияда Тошкент бахори турнири якунига етиб боряпти. Энди шу ва бошқа мавзуларнинг тафсилотига ўтамиз. Ўзбекистон халқ таълими вазирлиги ва Жаҳон банки ҳамкорлигида таълим соҳасидаги ўнлаб махаллий ва халқаро экспертлар иштирокида халқаро форум ташкил этилди. Tadbir ishtirokchilari Yevropa va Osiyo davlatlarining ta'limga sarmoya kiritish orqali iqtisodiy o'sishni jadallashtirish bo'yicha tajribasini ko'rib chiqdilar. Shuningdek, O'zbekiston raqobat bardoshligini oshirish mumkin bo'lgan yoshlarning bilimi hamda zamonaviy kasb-hunar va texnik ko'nikmalarni rivojlantirishga qaratilgan mamlakatdagi islohotlar tanqidiy tahlil qilindi. Mana O'zbekiston yaqindagina Jahon banki bilan birgalikda bo'lgan tadqiqotda inson kapital indeks tadqiqotda qatnashdi. Shunda shu jumladan inson kapital indeksida ta'lim sifatini baholash bor. Mana shunda O'zbekiston 0.62 koeffitsient bilan jahonda 57-chi o'rinni oldi. Bu aslida birinchi marta bunday tadqiqotda qatnashayotgan mamlakat uchun juda yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. Chunki, ya'ni tasavvur qiling, biz COVID davrida edik, biz pandemiya davrida edik. Shunga qaramasdan biz ta'limni to'xtatmadik. Onlayn darslar bo'ldi, xabaringiz bor, mana onlayn televideniyada darslar bo'ldi va albatta bu ham o'z ta'sirini o'tkazdi. Buning uchun albatta biz birinchi galda shu narsaga boshqosh bo'lgan prezidentimizga, hukumatimizga rahmat deyishimiz kerak. Lekin hozirgi kunda ta'limning obyektiv bizning darajamizni jahon miqyosida mana hozir shu ko'rsatib turibdi. Lekin albatta biz istaymizki, mana bizning o'sha xalq ta'lim vazirligining konsepsiyasi shunday narsa borki, 2030 yilga kelib PISA tadqiqotlari bo'yicha jahonning yetakchi 30-tasiga kirishimiz kerak. Endi umid qilib qolamiz va istaymiz va harakat qilamizki, shunga kiramiz deb. Tadbir Jahon banki tomonidan O'zbekistondagi inson kapitali rivojlanishi va iqtisodiy o'sishga ta'lim sohasining ta'sirini baholash. Shuningdek, hukumatga ushbu sohadagi keyingi chora-tadbirlarni ishlab chiqishda ko'maklashish maqsadida o'tkazilgan tahliliy tadqiqotlar doirasida tashkil etildi. Forumning offline va onlayn formatida ta'lim va ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish masalalari uchun mas'ul vazirliklar va idoralar, mamlakatning yetakchi oliygohlari vakillari va xalqaro ekspertlar ishtirok etishdi. Ular ta'lim tizimini isloh qilish va uni jahon standartlariga muvofiqlashtirish mamlakat iqtisodiyotiga, uning o'sishi va kelgusi rivojlanishiga qanday ta'sir qilishi mumkinligini muhokama qildilar. Mahalliy va xalqaro ekspertlar ta'lim sohasidagi islohotlarning global tendensiyalari haqida fikr almashishdi. Xususan, bilim va o'quv materiallari mazmuni asosida o'qitishdan jahon iqtisodiyotidagi muammolarni hal qilish uchun zarur bo'lgan ko'nikma va malakalarni oshirishga alohida e'tibor qaratishdi. Tadbir davomida o'z davlatlarida ta'lim islohotlarini amalga oshirishda muhim rol o'ynagan Janubiy Koreya, Polsha va Niderlandiyaning sobiq ta'lim vazirlari nutq so'zladilar. Ular inson kapitalini rivojlantirish va o'z aholisining bilimlar darajasini kuchaytirish orqali iqtisodiy o'zgarishlarga asos yaratgan jahon darajasidagi ta'lim tizimlarining evolyutsiyasi haqida gapirib berishdi. Biz hozirda bu bolalarda ko'nikmalarni shakllantirmasak, 21 asr ko'nikmalarini, bular ertaga hayotda muvaffaqiyatsiz bo'lishi mumkin va teskarisi. Agarki biz bularga 21 asrning zamonaviy ko'nikmalarini o'rgatsak, bu informatsion kommunikatsion texnologiyalar bo'lishi mumkin, chet tili ko'nikmalari, kasbiy ko'nikmalar bo'lishi mumkin. Bularni agarki biz ularga o'rgatib bilsak, bular kelajakda iqtisodiy jihatdan muvaffaqiyatli bo'lishadi. Lekin buning uchun albatta biz ta'limda transformatsiya, ta'limda o'zgarishlar qilishimiz kerak. Buning o'zidan o'zi bo'lmaydi. Buning uchun albatta katta mablag' talab etiladi. Mana bugungi forumimizning maqsadi ham barcha shu moliyaviy soha vakillarini nega ta'limga pul kiritish kerakligini, muhimligini tushuntirish. Mana bir amerikalik iqtisodchi bor, Hanushek degan iqtisodchi, shuning bir o'sha jahon iqtisodiyoti bo'yicha tadqiqotlarni birida rivojlanayotgan mamlakatlarning iqtisodiyotida ta'limga bo'lgan sarmoyaning mohiyati to'g'risida tushuntirganda, ta'limda kiritilayotgan 1 dollar sarmoya kelajakda 20 dollar sof foyda olib kelar ekan. Shu bilan bir qatorda nima deyilmoqchi bo'lyapti? Ta'limga kiritilayotgan sarmoyalar, ajratilayotgan mablag'lar bularni xarajat sifatida ko'rmaslik kerak. Bularni investitsiya sifatida ko'rish kerak. Investitsiyalar esa o'zini oqlaydi. Ta'limga kiritilgan investitsiya albatta birinchi galda o'zini oqlaydi. Undan tashqari ta'limga kiritilgan investitsiya juda bir necha baravar ko'proq o'zini oqlaydi.
Bundan tashqari mahalliy va xalqaro ekspertlar, ta'lim va mehnatning turli darajalari o'rtasida muvofiqlashtirilgan o'quv dasturlariga davlat mablag'larini shoshilinch ravishda jalb qilish inson kapitali darajasini va aholining kasbiy mahoratini oshirishi mumkin degan fikrga kelishdi. Ushbu chora-tadbirlar iqtisodiy o'sishga, O'zbekistonning jahon iqtisodiyotiga yanada integratsiyalashuviga, shuningdek mehnat bozori talablariga yaxshi tayyorlangan fuqarolarning daromadlari o'sishi tufayli turmush darajasini yaxshilashga asos yaratadi. Joriy yilda umumiy o'rta ta'lim maktablarining 1-sinfiga qabul qachondan boshlanadi? Hujjat topshirish tartiblari qanday? Axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligida bo'lib o'tgan navbatdagi brifingda ana shu kabi savollarga javob berildi. Joriy yilda umumiy o'rta ta'lim maktablarining 1-sinfiga qabul 15-iyundan boshlanishini ma'lum qilamiz. Ota-onalarga qulaylik yaratish maqsadida Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda viloyatlarning markazidagi umumta'lim maktablarida 1-sinfga qabul jarayonlari tajriba sinov tariqasida elektron shaklda amalga oshiriladi. Qolgan hududlar, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarning boshqa tuman shaharlarida maktablarda 1-sinfga qabul an'anaviy shaklda, ya'ni bevosita maktabning o'zida bo'lib o'tadi. Tajriba sinov tariqasida joriy etilayotgan elektron shakldagi qabul jarayoni ikkita bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda ota-onalar 2021-yilning 15-iyunidan 5-iyuliga qadar may.maktab.uz elektron platformasi orqali ro'yxatdan o'tib, farzandlari 1-sinfga chiqadigan maktabni tanlaydilar. Bunda ota-onalarga 3ta maktabni tanlashga imkoniyat beriladi. Birinchi maktab ota-ona doimiy istiqomat qilayotgan hududdagi maktab, ya'ni yashash manzili biriktirilgan mikrohududdagi maktab sanaladi. Ikkinchi va uchinchi maktablar ota-onalarning ixtiyoriy tanlovi asosida farzandlari qatnashi uchun qulay bo'lgan maktablardir. Ikkinchi bosqichda 2021-yilning 6-iyulidan 31-iyuliga qadar ota-onalar elektron platforma orqali tanlagan 1-maktabga, ya'ni biriktirilgan mikrohududdagi maktabga hujjatlarini topshiradilar. Qabul an'anaviy shaklda amalga oshiriladigan hududlarda ota-onalar bevosita 2021-yilning 15-iyunidan 15-iyuliga qadar doimiy yashash manzili bo'yicha biriktirilgan mikrohududdagi maktabga farzandlarini 1-sinfga joylashtirish uchun hujjatlarni topshirishlari mumkin. Shuningdek, 16-iyuldan 15-avgustga qadar ota-onalarga ixtiyoriy tanlov asosida boshqa maktabga, ya'ni mikrohududiga kirmasa ham bo'sh o'rinlar mavjud bo'lsa, farzandlarni 1-sinfga qabul qilish uchun boshqa maktabga hujjatlarni topshirish imkoniyati beriladi. Shu o'rinda yana bir bor eslatib o'tamiz. Umumiy o'rta ta'lim muassasalarining 1-sinfiga bolalar ta'lim to'g'risidagi yangi tahrirdagi qonunning 9-moddasiga asosan 7 yoshga to'ladigan yilda qabul qilinadi. 2020-yil 20-oktyabrda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi prezidentining mamlakatimizda o'zbek tilini yanada rivojlantirish va til siyosatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida davlat tilining sofligini saqlash, uni boyitib borish va aholining nutq madaniyatini oshirish borasida qator vazifalar belgilab berilgan edi. O'zbek tilining davlat tili sifatidagi mavqeyi va nufuzini oshirish, jamiyatning barcha sohalarida faol qo'llanilishiga erishda ommaviy axborot vositalarining roli katta. Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universitetida tashkil qilingan o'quv seminarida O'zbekiston milliy teleradiokompaniyasi tizimida mehnat qilayotgan boshlovchi va muharrirlar ishtirok etishmoqda. O'qish jarayonida o'zbek adabiy til me'yorlari, nutq madaniyati, lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosi, muloqot psixologiyasi kabi yo'nalishlari bo'yicha saboq berilmoqda. Biz O'zbekiston milliy teleradiokompaniyasi bilan hamkorlikda mana shu o'quv kursining o'quv me'yori hujjatlarini ishlab chiqdik va bu o'quv kursini mana 1-iyundan boshlab yo'lga qo'ydik. Muloqot psixologiyasi yoki nutq madaniyati bo'yicha respublikamizdagi eng taniqli mutaxassislar mana shu tengdoshlariga o'zlarining saboqlarini beryapti. Asosiy maqsad shunda bo'lishi kerakki, bir paytlar mana o'zbek adabiy tili me'yorlari deganda ana shu teleradio boshlovchilarni biz nazarda tutganmizda, ularni nutqini ravon bo'lishi, ularni o'zbek adabiy tili me'yorlariga to'liq amal qilib gapirishi ana shu
xalqimizda xalqimizga ana shu o'zbek adabiy til me'yorlarini chuqur singdirishda bu eng asosiy vosita mana shular bo'lish kerakda. Shuning uchun mana shu jarayonda mana shu o'quv kursida mana shu teleradio boshlovchilar, suxandonlar, butun mutaxassislarni adabiy til me'yorlari chuqur rioya qilinishini va ana shu adabiy tilning imlo qoidalarini bularga chuqur o'zlashtirgan holda mana shu kursni yakunlashimiz o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Aynan ommaviy axborot vositalarida bugungi kunda o'sha so'z bilan ishlash jarayoni muhim ahamiyatga ega, ayniqsa bugungi kunda lotin yozuviga asoslangan alifboni muhokamasi davrida juda ham dolzarb masala hisoblanadi. Ya'ni aynan o'sha lotin alifbosida yoziladigan so'zlar, ularning talaffuzi, ishlatish jarayonlari bevosita o'sha gazeta, radio, televideniyada katta o'rin egallaydi va shu jarayondan qolgan yosh avlod ham o'rnak olishga harakat qiladi. Dars jarayonlarida o'z sohasining yetuk mutaxassislari O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi xodimlariga dars o'tishmoqda. Jumladan nutq madaniyati bo'yicha O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Nasiba Ibragimova ma'ruza qilmoqda. Aynan ushbu darsda matn o'qishda nimalarga ahamiyat berish zarurligi, boshlovchi madaniyati va boshqa shu singari masalalar haqida ham qimmatli ma'lumotlar berilmoqda. O'quv seminarida radio va televideniye tarixida uzoq yillar mehnat qilgan xodimlar haqida ham seminar qatnashchilari ma'ruza qilishmoqda. Nutq bilan ishlaydigan, so'z bilan ishlaydigan mutaxassislarni malakasini oshirishyapti. Bular endi tabiiy o'sha ruhshunoslik bo'yicha, til bo'yicha, adabiy til normalari nimada, ular albatta nazariy bilimlarni berishyapti biz jurnalistlarimizga. Endi bu guruh ichida bevosita faqat kadr ortida muharrir, mualliflik qiladigan kadrlar bor, lekin bir yo'li o'zlari olib boradigan mutaxassislarimiz ham bor. Albatta endi bu 2 hafta mobaynida bir narsani ja o'zgartirib yuboramiz, to'g'rilab qo'yamiz demaymiz-u, lekin til bilan ishlaydiganlarni oldiga umuman qanaqa talablar qo'yilyapti? Nimalarga ular e'tibor berish kerak? Tilimiz qaqqa ketyapti. Biz shuni agar sal noto'g'ri yo'lga tushib qolayotgan bo'lsa, to'xtang, mana bu yo'lga o'ting deyishimiz kerak. O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi va Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universiteti hamkorligida tashkil qilingan ushbu o'quv seminar yil davomida muntazam tarzda davom etishi rejalashtirilgan. Albatta, bu kabi darslarni tashkil qilinishi tarmoqda mehnat qilayotgan xodimlarni malakalarini va bilimlarini yanada oshirishga yordam beradi. Toshkent davlat pedagogika universitetida Belarusdan kelgan o'qituvchilar ishtirokidagi mahorat saboqlari o'tkazildi. Navbatdagi lavhamiz aynan ana shu haqda. Ta'kidlash kerak, ikki do'st mamlakatning taniqli davlat universitetlari 3 yildan buyon hamkorlik qilib kelmoqdalar. Shu vaqt ichida ko'plab o'zgarishlar yuz berdi va bir qator yangiliklar kiritildi. Unda yangi laboratoriyalar ochilishi, tajriba almashinuvi, talabalarning Belarusiya Respublikasiga o'qishga jo'natilishi qisqa vaqt ichida sodir bo'lgan voqealarning eng kichik qismidir. Shuningdek, 3 yillik birgalikdagi ishlar davomida katta o'zgarishlar yuz berganini va innovatsion pedagogika fakulteti talabalarini tayyorlashga ko'plab yangiliklar kiritilganligi ta'kidlandi va kelajakda hamkorlik qilishga umid bildirildi. Qayd etish kerak, Toshkent davlat pedagogika universiteti talabalari uchun Belarus Respublikasi o'qituvchilari tomonidan tayyorlangan ma'ruzalar tinglandi. O'qituvchining metodik tayyorgarligi tarkibidagi media ta'lim yo'nalishi mavzusidagi ma'ruza katta qiziqish uyg'otdi. Yorqin misollar va dalillardan foydalangan holda media ta'lim o'qituvchi faoliyati qanday muhim rol o'ynayotganini tushuntirdi. Bu seminarda yil davomida biz o'qitgan talabalarni biz auditoriyada o'qitgan bo'lsak, Belarusiyalik hamkorlarimizni onlayn o'qitishdi, masofaviy o'qitishdi. Elektron platforma yaratish masalasi biz masofaviy ta'lim fakultetimizni ochganimizda, ya'ni sirtqi bo'lim talabalar bilan ishlaganimizda ishni yo'lga qo'ygan edik. Mana shu platformani takomillashtirish ustida ham hozir so'z boryapti. Tadbir so'ngida universitetlar o'rtasida hamkorlik davom etishi, ular orasida xalqaro talabalar konferensiyalari, yangi darsliklar, seminarlar, ma'ruzalar va yangi takliflar bo'yicha kelishib olindi. Serquyosh yurtimizda yozning jazirama kunlari bo'lishiga qaramay, hozir dalalarda ish qizg'in. Soha zahmatkashlari g'alla o'rim yig'imini uyushqoqlik bilan amalga oshirmoqda. Toshkent viloyatida ham joriy yil hosili uchun 106495 gektar maydonlarda g'alla parvarishlangan bo'lib, ushbu maydonlardan davlatga 267462 tonna, shundan 239960 tonna tovar don, 27502 tonna urug'lik g'alla hosilini olish rejalashtirilgan.
Ayni kunlarda 175 boshoqli don hosilini o'rib yig'ib olish bo'yicha otryadlar shakllantirilib, ularga 1200 dona yuk tashuvchi avtomobil, 46 dona ko'chma ustaxonalar, 60 dona yoqilg'i tashish texnikalari biriktirilib, g'alla o'rish mavsumida qatnashadigan 328 dona kombaynlar markazlashgan holda 100% to'liq ta'mirlanib, mavsumga tayyor holatga keltirilgan. Mazkur texnikalarning ishlashi bo'yicha har bir biriktirilgan ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan qat'iy nazorat o'rnatib borilmoqda. Agroservis NTP mas'uliyati cheklangan jamiyatdan biriktirilgan xodimlar tomonidan yuzaga kelgan nosozliklar bartaraf etib borilmoqda. Bundan tashqari kombaynlar va don tashish avtomashinalari uchun talab etiladigan dizel yoqilg'isi belgilangan tartibda biriktirilgan yoqilg'i tashish transportlari orqali yetkazib berilmoqda. Xalqimizning rizqu ro'zi bo'lgan don nesnobud qilinmasdan o'z vaqtida va sifatli yig'ishtirib olinishi uchun barcha choralar ko'rilgan. Xususan Bukit tumanida joriy yil hosili uchun jami 15150 gektar maydonda g'alla hosili yetishtirilgan bo'lib, xirmonga 43 ming tonna hosil topshirish mo'ljallanyapti. Shu kunlarda Buka Oparin fermer xo'jaligi dalalarida ham ish qizg'in. 2020-yil karantinga qaramasdan mana shu dehqonchilik bug'doylarni ekib, o'z vaqtida suvlarini berdik. Xudo xolasa mo'l hosil olish niyatida turibmiz. Planlarimizni bajarib, foizi bilan ortganini xalqimizga tarqatamiz. Tezroq yig'ishtirib olib, o'rniga qayta ekin ekamiz deb turibmiz. Xo'jalikning 25 gektardan ortiq maydonida bu yil g'alla yetishtirildi. G'allakorlarning sa'y-harakatlari bilan 87 tonna don olinishi kutilyapti. Toshkent viloyatining Zangiota tumanida ham yoshlar festivali davom etmoqda. Mazkur tadbirlar 14 may kuni boshlangan edi. Katta bayram tadbiri tumanda barpo etilgan yangi bog'da bo'lib o'tmoqda. Har kuni elimiz suygan san'atkorlar tomonidan kuylanayotgan qo'shiqlar ishtirokchilarga quvonch bag'ishlamoqda. Bundan esa jajji bolajonlar ham minnatdor. Bugungi bayram juda zo'r bo'ldi. Rahmat, Zangiota hokimiyatiga juda katta rahmat. Bizga shunaqa bayram qilib berganlar uchun mindan ming rahmat. Festival davomida havaskor va yosh ijrochilarning ham musiqiy chiqishlari, ajoyib raqslar, bolajonlar ishtirokidagi so'z o'yini hamda dorbozlar tomoshasi qatnashchilarga o'zgacha zavq ulashdi. Eslatib o'tamiz, mazkur festival 14 iyunga qadar davom etadi. Ha, suv tiriklik manbai. Uni asrab avaylash, har tomchisidan unumli foydalanish va isrof qilmaslik ota-bobolarimizdan bizga o'rgatib kelinayotgan o'yin. Shu o'rinda ta'kidlash joiz, jazirama yoz kunlarida insonlarning suvga bo'lgan ehtiyoji yanada oshadi. Biroq undan oqilona foydalanyapmizmi? Ma'lumotlarga ko'ra, mintaqamizda suvning 10% ga kamayishi natijasida 4 milliard kubometr obahayotni tejashga erishish mumkin ekan. Davlatimiz rahbarining suv resurslaridan foydalanish sohasida davlat boshqaruvi va nazorat tizimini yanada takomillashtirish hamda suv xo'jaligi obyektlari xavfsizligini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni sohada tub burilish boshlab bergan muhim hujjat bo'ldi deb hisobladi mutaxassislar. Shu o'rinda savol tug'iladi. Biz hozirgi kunda suvdan qanday foydalanyapmiz? Poytaxtimizda aholini ichimlik suvi bilan ta'minlashda tinim bilmay mehnat qilayotgan suvsozlar mehnatini qadrlayapmizmi? Ayni yo'nalishda suvsoz ta'minoti xodimlarining faoliyati e'tiborga loyiqdir. Ma'lumki, mana yildan yilga iqlim isib borishi natijasida suvga bo'lgan ehtiyoj ham kundan-kunga ortib boryapti. Toshkent shahar suv ta'minoti tomonidan aniq hisob-kitoblar asosida mana shu mavsum davomida 1 million 800 ming kubdan 2 million 300 ming kubgacha mana shu Toshkent shahriga ichimlik suvi yetkazib beriladi korxona tashkilotlar va aholiga. Mana endi ayni kunda ayrim hududlarimizda mana shu suv bosimini pasayib ketishi, shunga o'xshagan muammolar chiqyapti, ya'ni aholimiz tomonidan noroziliklar bo'lyapti. Buning asosiy sababi nima? Masalan, biz o'rganganimizda mana shu ma'lum bir muddatlarda mana shu suv bosimi normal holatda bo'ladi, ya'ni me'yorda bo'ladi. Biz masalan, suvni ko'paytirishimiz mumkin, lekin bu suv nasoslari bilan o'tkazgichlarni bir-biriga sozlanishi bir xil vaqtda buni amalga oshirish iloji yo'q. Shu sababli ham bu jismonan imkonsiz narsa. Anglaganimizdek, aholiga suv yetkazib berish o'ziga yarasha mashaqqatli jarayonni talab qiladi. Bu borada fuqarolar ham suvdan foydalanishda e'tiborli bo'lishsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Zero ichimlik suvini isrof qilib, ko'cha hovlilarga suv sepmaslik, mevalarni jo'mrak ostida qoldirib, salqinlatmaslik, soqol olayotganda yoki tish yuvganda behuda suvni oqizib qo'ymaslik suv isrof bo'lishining asosiy sabablaridan biri ekanini unutmaslik lozim.
Қазақстанның Алматы шахрыда еңгіл атлетика бойынша Токио 2020 Олимпия ойынларға йолланмаларыны тақдим етуші мамлекет ашық чемпионаты өткізілмоқта. Онда Маркази Азияның ең күчлі еңгіл атлетика ұсталары бақсыларға кіршкен. Белешулерінің намбаттагі күнеді Өзбекистан терма джамасы азасы Сухроб Ходжаев баскон ұлақтырыш йоналышты Олимпия талабларыны бажарды. У жарі ел Токиода өтедіген Олимпиадада іштірак етедіген болды. Пойтақтымыздагі Халқаро Шахмат Академиясында Ташкент Бахары турнирі якунге етіп барыпты. Тафсилотлар білен Икром Йолдашев шархыда танышасыз. Беллашуларда республикамызның барча вилоятлардан ташқары қошыны республика вакиллары хам өз имкониятларын сынаудан өткізмоқта. Халқаро турнирлар алдын өзіге хос тәжірибе вазифасын өтеп берәткән бахсларны халқаро тайфадагы хакемлар гурухи башқарып бармоқта. Рақиблар күчле, барбир. Эсте қойган ойыным биринчи турда. Чиройли, яхшы ойнадым мен. Қойган ойынлар сал пала-парчы чиро чыкты да. Биринчи мәрте кигәнмен 3-чи урын алганмын, 2-чи мәрте 2-чи урын. O'tkazilgan 8 turdan so'ng hozirda A guruhida anchayin kuchli sanalgan qator xalqaro turnirlar g'olibi Olmos Rahmatullayev peshqadamlik qilmoqda. Ushbu shaxmatchimiz 7 ochko jamg'arib 1-chi o'rinni egallab turibdi. B guruhida esa yosh iqtidorli shaxmatchi Shahzod Islomov yetakchilikni davom ettiryapti. Eslatib o'tamiz, musobaqa g'oliblari shuningdek Georgiy Agzam xotira turnirida ham o'z mahoratlarini sinab ko'rishadi. Bu so'nggi lavhamiz edi. Bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Dasturimizga esa ob-havo ma'lumoti yakun yasaydi. Yana ko'rishguncha.